Voy, nima bo'lishi mumkin? Yo, inog'or nima taqilladi? Turob akam chaqirib keldilarmi deyman a meni. Tabiat xatosi bo'lsa kerak-da. Tabiat xatosi emas, hodisasi degan qizim. Lekin shu paytda tabiat xatosi bo'lib turadi, otajon. Shuncha yil yashab bilmagan ekanman-da tabiat xatosi hodisasi bo'lishini. Nimamcha shovqin qilasiz, Jimmy? Shuncha chaqiraman, bitta chiqmaysan, ha? Dadam oldimga o'ttiruvdilar. Dadangga aytib qo'ygin. Dadang ayangni oldiga o'tsin, san oldinga o'tmasin. Dadamni bilmaysiz, jahllari yomon. E, dadangni yetti urug'ini olib kelgin, qo'rqmayman, aymi javob. Yo, padaringga rahmat, ey. Yozdi kunda suv ichyaptimi? Dada, yana bir tabiat xatosi bo'ldi-da, menimcha. Bu tabiat xatosi ham uyimizga yomon ko'p o'ralashdi-da. Bugun nima deb chaqirsam ekan, ha? Bul bul. Vazira. Bul. Vazira. Bul bul bul. Ey, nima bo'lyapti? Nima shovqin? Dada ko'rmaysizmi, tabiat xatosida bu ham bir. Daydi kuchuklar akillab yotibdi. Daydi kuchuklar seni otingni biladimi? Bilmasam, Chiqmaysan, ha, chaqirsa. Ey, nima keldingiz? Dadam asabiylashib yotibdilar. E, dadangga ayt, ko'p o'zidan ketmasin, ey. Menga qancha azob bersa, to'ydan keyin senga shuncha azob beraman, bilasanmi? yo'q e. Ha, agar ana shunday qilaversa bor-ku, seni ko'tarib o'g'irlab olib chiqib ketaman. O'zi 30 kilo zo'rg'a ko'tarasiz, men 90 kilo qanaqa qilib ko'tarib olib chiqib ketasiz? Ha, lekin bu yog'i ham bor. Dadang shu ko'tarib olib chiqib ketolmasligimni ham biladi-da, ishonadi shunga. O'sha uchun menga qattiq gapiradi. Arriqla sal. Chi chi do